Yo, barchaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan bu videoda man yana shu aytxon bolalar. Hozir manda endi bolalar reklama xizmati bor bolalar, shunchaki sizlar mani kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi, man hech narsa so'ramayman. Bu bolalar bepulskiy reklama qilib beraman. Bolalar, mana bu yerda mana shu 3 ta obunachimga obuna yozib qo'yishinglarni iltimos qilaman. Bularni hammasi bloger, to'g'ri, bir xil yillarning obunasi ko'p, bir xil yillarniki kam, lekin baribir man shularni barchasiga obuna bo'lib qo'yishinglarni iltimos qilaman. Bolam, mana bu yerda Instagramim bor. Bemalol shu Instagramimga yozishinglar mumkin. Man albatta javob qaytaraman.